Bolasini ushlab tur, kep qo'ymasin. Ushlab turibman, aya. Nima qilding? Nega ushlamaysan? Qani cho'p? Ushla dedim, men hech nima ushla dedim. Nima qilding? Nima yeysan endi? Ota bo'lmading, ota bo'lmading. Ayam keldi. Aya, qaydan kelyapsiz? Gulchi xolang mushkul kishat qilgan ekanman. Nima qildingiz? Uyga olib borib ochma, dadang kelsin, kechki ovqat yeymiz. Xolalaring hamma nevaralarini, bolalarini yetaklab bordi. Men ham seni olib borsam bo'lar ekan. Qayda ko'rgansan somsa bilan olma yegan? Qo'y bitta bitta ye. Ya kunda yegan och bo'lar, oyda yegan to'q bo'lar deb. Tur mollarga qara. Az gapda televizor ko'ray. Ko'r. Kuni kecha 14 yoshli yigit shaxmat musobaqasida g'olib bo'lib, onasiga Equinox mashinasini sovg'a qildi. Mollar sug'arib kelaman. Aya, men olib keldim. Anaqa qo'y. Orqamdan o'tma, non tushib ketadi. I. Man aytdim senga orqamdan o'tma dedim. Orqamdan o'tma dedim. Orqamdan o'tma dedim. Alo. Allalar aytay canım bolam. Aya, O'chir ovozingni, sekin gapir. Panjakangnikiga gaz balon kepti, borib almashtirib ke. Pampirsam olib kelaymi, aya? O'zim kecha lalaku olib kelganman, allaya la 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 la. Tagi quruq, tinch uxlaydi, allergiyam tashirmaydi, allaya. Yo'q. Hali o'g'li zo'r boradi, shunchasi oson bo'lmadi. Alla de. Alla yo, alla.